Assalomu alaykum, ENERGIYAsistema kanalini kuzatuvchilari, obunachilarimiz. Mana Xitoy tip motor kelgan ekan. Hozir ustamiz ana shu haqida ma'lumot beradi va remont qilishni boshlaymiz. Xo'sh, 4 kW 1,5 ming оборотli dvigatelimiz Xitoy tip. Mana menga Xitoy kompaniyasi nomi yozilgan, o'qiyapman nomi. Bu Flansli. Shuniki nimadan chiqdi? Zavoddan. O'qlari mana ichki o'qlar. Oddiy dvigatel endi tuzilishi shunaqa. Reduktor shekli oldi. Ha, reduktorga o'rnatiladi. Shuni hozir ko'ramiz. Kuyish tashxisi bilan chiqdi. Endi ochib ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek fazadan kuygan motor.
bosing. Zakonni. Amperlar. 36, 38, 39. Kuchlanish farqiga. Kuchlanish farqiga bo'lyapti. Tog'alar. Sizlar bilan Energiya sistema kanali bo'ldi. Sog' bo'lasizlar. Foydali bo'lgan bo'lsa, xursandmiz.